bahorning ilk kuni bu sana xalqimizning taniqli shoirasi zulfiya isroilova tavallud topgan kun ekanligi bilan yanada ahamiyatlidir adabiyot barcha el va elatlarning orzu umidlarini o'zida ifodalaydi umuminsoniy qadriyatlarni do'stlik hamjihatlik bag'rikenglik singari oliyjanob g'oyalarni tarannum etadi o'zbekning sadoqat va wa vafo timsoli shoiri zulfiya israilova ijodi ham ana shunday ezgu g'oyalar bilan yo'g'orilgan shoira o'zi tug'ilib o'sgan zaminga bag'ishlab betakror asarlar yaratadi zulfiya nafaqat badiiy <imle> ijodi bilan o'zbek ayoliga xos vafo va sadoqat timsoli sifatida ham xalqimiz mehrini qozongan oydinda sensiz yurak falak bahor keldi seni so'roqlab kabi she'rlari uni farhod der edilar xotira siniqlari kabi lirik asarlari muallifi ijod namunalari odamlarni ezgulikka insonparvarlik mehr muhabbatga da'vat etishi bilan ahamiyatlidir zulfiyaxonim isroilova yigirmanchi asr adabiyotiga katta hissa qo'shgan o'zbek she'riyatining malikasi xalqimizning sevimli va ardoqli shoirasidir u butun ijodi davomida vafo va sadoqat tuyg'ularini kuyladi insonlarni baxtga chorladi yoshlarni kitobxonlarni kelajakka ishonch ruhida tarbiyaladi zulfiyaxonim nafaqat she'riyati bilan fazilatlari bilan butun o'zbek ayollariga namuna bo'lgan shoira hisoblanadi Zulfiya xonimning otasi temirchilik kasbi bilan shug'ullangan Zulfiya xonim yoshlik chog'larida otasining kasbini kuzatar ekan temirga ishlov berayotgan temirni olov ta'sirida turli kuylarga solayotgan otasini kasbini ko'rib juda ham mashaqqatli ekanligini yodga oladi va yillar o'tib o'zi ham shoira bo'lganida aytadiki inson qalbiga kirish temirga ishlov berishdan ham mashaqqatliroq ekan deb

adabiyotimizda o'ziga xos sahifa ochgan lirik shoiramiz zulfiyaxonimning ijodi ma'naviy adabiy hayotimizda o'z o'rniga ega adabiyotshunos olim ozod sharafiddinov ta'rifi bilan aytganda shoirani odamlarga ardoqli qilgan adabiyotimizning yorqin yulduzlaridan biriga aylantirgan yigirmanchi asrning buyuk ayollari qatoriga qo'shgan asosiy omil bu uning e'tiqodi juda yuksak ma'naviy va axloqiy fazilatlari dili bilan tilining birligi she'rlarda mahd etgan insoniylik vafo sadoqatga o'zi hayotda og'ishmay amal qilganidadir zulfiyaning go'zal otashga to'liq she'rlari allaqachon mamlakatlar chegarasini hech bir qiyinchiliklarsiz kesib o'tib dunyoning yigirmadan ortiq tillarida yangrashi ham bizga g'urur bag'ishlaydi uning she'rlari rus ingliz nemis hind bolgar xitoy arab fors va boshqa tillarga tarjima qilingan zulfiyaxonimning xalqaro javohirlal lal nero nilufar mukofotlari shuningdek hamza nomidagi o'zbekiston davlat mukofoti bolgariyaning kril va mefodiya ordeni sovrindori bo'lgani ham bu bo o'zbek ayolining tengsiz ijodkor ekanidan dalolatdir o'zbek adabiyotining buyuk darg'alari qatorida shoira zulfiya ijodiga yuksak baho berib mustaykarim rasul hamzatov qirg'iz yozuvchisi chingiz aytmatov uning o'zbek she'riyatining malikasi ekanini ta'kidlagan o'zbekiston respublikasida 1999 yil 10 iyun kuni zulfiya mukofoti tass etilgan bu mukofot ana shu 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan qizlar uchun belgilangan va mana shu adabiyot fan ta'lim san'at madaniyat jamoatchilik yo'nalishlarida alohida iqtidorga ega qizlarimizga beriladi mana shu mukofot har bitta hududdan ikki nafar qizga beriladi va bugungi kunda mana shu mukofotga bir nechta qizlar sazovor bo'lgan yurtimizda mana shu zulfiyaxonimga o'xshash uchun harakat qilayotgan bir qancha izdoshlar mavjud xalqimiz buyuk siymo ijodiga hurmat va ehtirom bilan qaraydi yurtimizda shoira nomi bilan ataluvchi davlat mukofotining ta'sis etilishi yosh iste'dodlarni kashf etishda juda katta ahamiyatga ega har yili qoraqalpog'iston respublikasi viloyatlar va toshkent shahar vakillari kitidan zulfiya nomidagi davlat mukofoti bilan taqdirlanishi an'anaga kirgan mana shu mukofot sohibasi sifatida mamlakatimizni o'sha olima ayollari qizlari safida bemalol aytish mumkinki o'sha zulfiya xonimni keng ijodini hayot yo'lini bugungi kunda yosh xotin qizlarimizga namuna ibrat qilib ko'rsatish har bittamizni vazifamiz hisoblanadi xonim juda yaxshi bilamizki ham shaxsiy hayotida ham ijodda umuman o'sha yurtni vatanni eng sadoqatli ayoli sifatida mehribon ona sifatida mamlakatni bir ijodkori sifatida har bitta mamlakatimizdagi yosh xotin qizlarga chinakam ma'noda o'rnak bo'la oladi namuna bo'la oladi zulfiyaxonimni ijodidan zulfiyaxonimni vafo va sadoqat kuychisi ekanligidan har doim faqatgina faxrlanib qolmasdan o'zimizni ham amaliy ishlarimiz bilan bugun o'sha zulfiyaxonimni ijodiga bo'lgan hurmatni o'zlariga bo'lgan hurmatni o'zimizni amaliy ishlarimiz bilan hamisha ko'rsatishga amalda ifodalash harakat qilamiz uning ijodida tabiatga oshuftalik muhabbat ayolning pokiza hislari onalik mas'uliyat va sadoqat o'zgacha jaranglaydi yuzlab shoira qizlarning ijod bog'ida quloch yoyishi minglab ayollarning o'z qadr qimmati va erkini to'la anglay olishi xonimning sharofati ila ekanligi hech kimga sir emas u nafaqat shoira balki jamoat arbobi sifatida ham dovruh qozondi qisqacha aytganda u haqiqiy o'zbek ayolining ma'naviy qiyofasini yaratdi bugun yoshlarga yaratib berilayotgan imkoniyatlar judayam keng va biz qizlar aynan bu imkoniyatlardan unumli foydalanmoqdamiz bugun mana shu şu... davlatimizning rivojlanishida shu bilan birgalikda jahon arenalarida o'zining munosib o'rniga ega bo'lishda yoshlarning va biz ayollarning o'rnimiz bevosita yuqori deb ayta olaman men namangan viloyati to'raqo'rg'on tumanida chikka bir qishlog'ida istiqomat qilaman va shu bilan birgalikda yurtimizda yaratib berilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalanaman o'zbek tilini rivojlantirishga qaratilgan o'zimning bir qator loyihalarim bilan bugungi kunda faoliyat olib bormoqdaman ko'pincha vaqtning ahamiyati uni xayrli ishlarga sarf etish haqida yoshi ulug'lar nasihat qilishadi zulfiyaxonim esa vaqt umr oldidagi ma's'uliyatni hamisha teran his etadi u hayot kitobimni bexos varaqlab deb boshlanuvchi mashhur she'rni 60 yoshi ostonasida yozgan ekan undan keyingi kechgan umri ham shu satrlar mag'zidek e'tirofga hamohang